Assalomu alaykum. Diqqat qilsangiz, atrofimizda hamisha hayotdan, zamondan noliydigan insonlar juda ko'p topiladi. Gohida o'zimiz ham moddiy ahvolimizdan, atrofdagilar bilan munosabatlarimizdan, hech bo'lmaganda sog'ligimizdan nima qilamiz? Shikoyat qilib dodlaymiz. Men nimadandir noliyotgan, shikoyat qilayotgan insonlarga qarata shunday deyishni istagan bo'lardim. Boshqalarni sizga bo'lgan munosabatlarini o'zgartirishini istasangiz, o'zingizni o'zgartiring. Xo'sh, inson o'zini qanday qilib o'zgartira oladi? Hamma gap ana shunda. Rostdan ham bizga yoqmagan narsalardan norozi bo'lish, shikoyat qilish eng oson, ammo vaziyatdan chiqish, avval o'zgarish va o'zgartirish bizning qo'limizda. Ixtiyor Do'smetovni bilganlar uning tajribali biznesmen ekanligiga urg'u berishadi. Qo'limga uning yozgan kitobi tushganida aqlimga ilk kelgan fikr, ha, bu kitob ham, ya'ni boy bo'lish haqida bo'lsa kerak degan bir fikr o'tdi, ammo uni ko'zdan kechirar ekanman, aslida qadam ba qadam kitobi nafaqat moddiy va balki shaxsiy rivojlanish uchun yaxshigina ko'rsatkich qo'llanma bo'la olishiga amin bo'ldim. Qadam ba qadam kitob javoningizda turish uchun emas, balki yoningizda, yon daftaringiz singari olib yurishingiz uchun mo'ljallangan bir kitobdir. Bu kitob faqatgina o'qish uchun emas, uning bo'sh sahifalari ham borki, bu sahifalar har bir insonning hayotidagi bo'shliqlarga o'xshaydi. Bu bo'shliqlarni faqatgina kim to'ldiradi? Biz o'zimiz, siz o'zingiz to'ldirasiz. Shu paytgacha shaxsiy rivojlanish bo'yicha ko'plab qo'llanmalar o'qigandirsiz. Men ham o'qiganman. Ular asosan chet ellik mualliflar tomonidan yozilganligiga men aminman. Ushbu kitobning eng afzal tarafi siz bilan biz yashayotgan jamiyatdan, siz va bizga tanish bo'lgan muammolardan xabardor muvaffaqiyatli vatandoshimizning 17 yil davomida shaxsiy rivojlanish borasida to'plagan bilim va tajribalari asosida yozilganligi bilan ham bu kitob ahamiyatlidir. Men o'z ustida ishlamoqchi bo'lgan har qanday insonga sohasi qiziqishlaridan qat'iy nazar, qadam ba qadam qo'llanmasidan foydalanishni o'qib chiqishni maslahat bergan bo'lardi. Shaxslar rivojlansa, jamiyat rivojlanadi. Shunday ekan, o'z ustingizda ishlash uchun hamma vaqt o'z vaqtidir, ya'ni har qanday yosh ayni paytidir, ayni yoshidir. Va yana shuni unutmaylikki, biz faqatgina qilgan amallarimizdan emas, balki bajarmagan, uddalay olmagan amallarimizdan ham so'ralamiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Xo'siz aytishingiz mumkin, bu reklama deb. Yo'q, bu reklama emas. Bu e'tirof. E'tirof.